Bitta domla aytib beryaptilar, men ibrat bo'lish uchun aytayapman. Umra qilyatimiz deydi. Mehmonxonaga borib sumkalarimizni qo'ysak, birdaniga bir inson shu sumkalar titishni boshladi deydi. Hayron bo'ldik. Biron narsangiz yo'qolib qoldimi yo siz sumkangizni izlayapsizmi desak, bizga umuman qarayotgani yo'q deydi. Sumkalarni titib birdaniga baqirdi. Buning ichida o'g'irlangan mol bor, buning ichida noqonuniy narsa bor. Qani chaqiringlar, tez buni olsin deb baqirishni boshladi deydi. Keyin uzoqdan nazar solsam, uni aqli joyida emas. Keyin sheriklar aytdiki, qoraka, bu odam odamlarning molini g'asb qiluvchi edi. Chegarada turib olib, bechora insonlarning qonunni bilmaydigan, qoidani bilmaydigan insonlarni biror bir narsa olib olsa, qo'rqitib, sumkangda o'g'irlangan narsa bor. Sumkangda noqonuniy narsa bor, seni qamayman deb qo'rqitib, yo narsasini olib qolardi, yo pulini olardi. Ha endi u bechoralardan bittasi duoibat qilgan, teshib chiqsin deganmi, yo Xudoyim ko'rsatsin deganmi. Hali odamni umraga borganda qo'pol qilayotganda tomi ketib qolgan. Aqlan zaif bo'lib qolgan. Chunki u birovni narsasini g'asb qilib, qo'rqitib yoki pul bersang o'tkazib yuboraman degan bir gaplar bilan hayot kechirgan va duoibat olgan va Allohning baytiga borganda o'sha inson shu holatda aqlan zaif bo'lib qolgan. Hatto Allohning baytini ko'ra olmasdan yurtiga qaytdi deydi. Shuning uchun bizning oramizda bu narsa yo'q. Alhamdulillah namozga kelayotgan, ibodat qilayotgan insonlar aytishi mumkin. Nima uchun bizga bu gap gapirilyapti deb. Avvalambor shuni esdan chiqazmaylik. Mo'min musulmonni ham shayton vasvasa qiladi. Ayniqsa mo'min musulmonni taqvodorni vasvasa qiladi va bu yo'lni qiziqtiradi. Adashgan inson u adashgan, lekin ibodat qilayotgan insonni adashtirmoqchi bo'ladi. Alloh asrasin, bizni ham shunday holatga tushib qolishimiz bo'ladi. Ana shunday ehtiyot bo'lish va ikkinchidan agar mabodo do'stlaringiz, yaqinlaringiz shu ishni qilayotgan bo'lsa, bu narsadan qaytarish uchun sizni bir karra eslatmoqchi bo'ldik. Bundan da og'irroq bo'lgan hadislardan birida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ar-roshi val murtashi finnar. Pora beruvchi ham, pora oluvchi ham do'zoxidir deb hadislarda marhamat qiladilar. Ba'zilar porani hadiya deb nom olishadi. Xuddiki hadiya desak pora bo'lmaydi degan bir tushuncha bilan ya bu pora emas, hadiya deb olib qo'ying deydi. Mayli, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislari bor. Bir-biringlarga hadiya ulashinglar, o'rtalarda muhabbat paydo bo'ladi deganlar. Lekin qaysi vaqtda qandoq qilib? Sizni bir insonga ishingiz tushmayapti. Bir insonga ishingizni muammoingizni hal qilishni aytmayapsiz. Ana shundoq bo'lgan vaqtda borib, "Men bu hadiya desangiz, u yarashadi. Unda do'stlik bo'ladi." Lekin bir insonga ishingiz tushib turibdi, ishingiz o'xshamayapti yoki o'xshamagan ishni o'xshatmoqchisiz. Ana shundoq vaqtda borib, tanigan, tanimagan, ko'rgan va ko'rmagan insoningizga "Men bu hadiya" deb bersangiz, u ochiq oydin pora. O'sha porani oldi, "Meni ishimni o'xshatib ber" degani. Bu hadiya bo'lmaydi. Alloh asrasin, bu shariatni ustidan kulish bo'ladi.